O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingan kunning 32 yilligiga bag'ishlangan bayram tantanasi. Vatanim bayrog'i, g'ururim, iftixorim shiori ostidagi tadbir Halima Xudoyberdiyeva nomidagi ijod maktabida tashkil etildi. Yurt bayrog'i tinchlik, osoyishtalikning ramzi sifatida xilpirar ekan, zamondoshlarimizning bugungi kayfiyatini ham o'zida ifoda etadi. Zotan tinchlik bo'lgan o'lkada shaxtam qadamlar tashlanadi, mustaqillikka munosib harakatlar ifoda topadi. Tantanada davlat bayrog'ining xalqimiz hayotidagi ahamiyati haqida so'z bordi. Maktab o'quvchilari saf chiqishlari orqali bayroqning ko'rinishini ifodaladilar. Yurt bayrog'i vatan ramzidir. Mana bugun juda ham ajoyib kun, O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i qabulgan kuni. Biz yurt bayrog'ini vatanparvarlar asrashimiz kerak, avaylashimiz kerak. Bayram dasturi badiiy kompozitsion chiqishlar bilan boy edi. Yangiragan qo'shiqlar, she'rlar xalq orzu istaklariga qanot bergan yurt mustaqilligini, tinchlik va osoyishtalikni tarannum etdi. Bayroq insoniyat tarixining eng qadimgi ramzidir. Turkiy xalqlarda bayroqni tug' deb yuritishgan. Amir Temur saltanatida ham bayroq kuch-qudrat, adolat ramzi hisoblangan. Temur tuzuklarida yozilishicha, yov ustidan g'alaba qozongan sarkardaga tug' va nog'ora taqdim etilgan. Bu saltanatda bayroqning qudrati qanchalar ulug' ekanligini isbotlaydi. Sportchilarimiz, san'at sohasi xodimlari chet ellarda yuqori natijalarga erishganda, O'zbekiston bayrog'ini baland ko'targanda har birimiz faxrlanamiz. Biz vatanimizni har doim sevamiz va bayrog'imizni yuksak ko'tarishga harakat qilamiz. Halima Xudoyberdiyeva nomidagi ijod maktabida O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingan kun munosabati bilan Muqaddasdir vatan bayrog'i nomi ostida haftalik e'lon qilinib, turli yo'nalishlarda tadbirlar tashkil etildi. Men bu rasmda bayrog'imizni tasvirlaganman va quvonchga to'la bolalik, ya'ni yonida qizaloqni ham tasvirlaganman. Oq kabutarlarimiz ham bor. Bilamizki, oq kabutarlar bu tinchlik ramzi. Shu sababli musaffo osmonimiz, vatanimiz tinchligini anglatib turishi uchun kabutarlarni ham tasvirlaganman. Men bu suratda ota va bolaning rasmini chizganman. Ota farzandga bayroqning nechog'lik ulug' ekanligini tushuntirmoqda. Bugungi tadbirimizda ham ta'kidlandiki, bayroq bu xalqimizning g'ururi oridir. Bayrog'imiz, g'ururimiz, orimiz. Nega aynan men bu rasmni bunday nomlaganman? Sababi, bayrog'imiz tinchlik va mustaqilligimiz ramzidir. Har bir davlatning o'z bayrog'i bor. Ular ma'lum bir millatga oid ekanligini anglatib turadi. Bizning millatimiz bayrog'i jondek aziz va nondek mo'tabardir. Bugungi tadbirda ham milliy bayrog'imizga bo'lgan hurmat e'tiborimiz namoyon bo'ldi. Bayram tantanasida yurt mustaqilligini, xalqimizning farovon hayotini tarannum etgan badiiy chiqishlar namoyish etildi. Yigitlarning chiqishlari, doira sadolari xalqimizning tinch, farovon hayotini ifoda etgan bo'lsa, qizlarjonning raqs guldastasi baxtiyorlikni, bugungi zamon zavqini ifodaladi. Tantanada ta'kidlandiki, farzandlarga bolalikdan o'z yurtiga sadoqatli bo'lish g'oyasini singdirar ekanmiz, yurtning mustaqilligi abadiy bo'lib, davlat bayrog'i hamisha himoyada bo'lajak. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingan kun munosabati bilan Guliston shahridagi prezident maktabida ham tadbir tashkil etildi. Yurtim bayrog'i davlatimizning mustaqilligi ramzi, xalqimizning orzu istaklari yo'lida kuch-quvvat beruvchi milliy bayrog'imiz qabul qilingan kun Sirdaryo viloyatidagi o'quv muassasalarida ana shunday ko'tarinkilik bilan nishonlanmoqdaki, bu keng jamoatchilikning o'quvchi yoshlarning davlat ramzlariga hurmat ehtiromini ko'rsatadi. Mamlakat taqdiri, xalqimiz kelajagi, ona zaminda davlat bayrog'ining hilpirab turishi farzandlarning ishonchi erkning barhayotligidadir. Vatan bayrog'i, sensan yuraklarning